Chaqa maydonga mana ko'chalar ko'rmaysan, hammasi ko'ygan. Xudo bersin. Hammasi hal bo'ladi, hoji buva, tashvish qilmang, yig'lamang. Yig'lamang, yig'lamang. Ish ko'rpaladi endi. Agar bo'lsang jahon ichra imorat, faqirlar ko'nglini qilgin imorat. Qajay qilma. Aziz vatandoshlar, mana shu 2 laku 28 mingi 20 afg'oni Erondan, Turkiyadan Telar bo'lsang jahon ichra imorat, faqirlar ko'nglini qilgin imorat. Lala qizidi. Oq olib ketdi, oq oq. Boşta. Aziz vatandoshlar, ko'rasizlar, mana shu necha oqshom ilgari mana shu shaharda halov edi. Biroz miqdor pulga Erondan yig'ilibdi, mana kilkillari vaziyatlarini ko'rasizlar. Biza keldik shu mantiqaga, inshaalloh shu uyga biroz miqdor hamkorlik jiyavonlar va ustakorlar, korgarlar Erondan va Turkiyadan har yerdan hamkorlik qilib shu pulni olib keldik. Mana shu vaziyat, mana tomlar qo'ygan cho'plarni ko'rasizlar. Tomlar tozadan omoda bo'libdi, qamlar hamkorlik qilib omoda qilib qo'yibdi. Mana shu Tilar bo'lsang jahon ichra imorat, faqirlar ko'nglini qilgin imorat. Qajay qilma. Aziz vatandoshlar, mana shu 2 laku 28 mingi 20 afg'oni Erondan, Turkiyadan, Afg'onistondan har yerdan yig'ilibdi o'sha ustakorlar, javonlar va shu tashqariga ishlayotgan kishilar ham vatandoshlarimiz, kenaki Darzobda aholisi bo'lsin. O'shandaki 3-4 oqshom ilgari mana shu kishini, shu kishilarni o'yi ala oldi. Hamma dori-nadori yonib ketdi va mardumimiz hech vaqt o'zini bir-birimizdan ayirgani yo'q. Hammamiz o'shanda hamkorligini qilib pul bilan shu hoji buvani va shu kishini yuragini tommoq uchun shuncha hamkorlik qilibdilar. 2 laki 28 mingi 20 afg'oni shu Turkiya va Eron hammasi jumla jam bo'lgan va bu kishiga bu pulni jamoali bo'lishiga talosh qilgan kishilar 1 laki 24 mingi 400 afg'oni guruhi Koryog'i degan guruhdan Inomulloxon va Abdullaxon bo'lsin, boshqa do'stlar bo'lsin va korgar, ustakorgarlar, inog'alar hammasi jamlab shunga pul yig'ib shularning tavassuti bilan 1 laki 24 mingi 400 kelgan va 29 mingi 29 mingi 120 rupa Abdullaxon Shibirg'ondan yig'ibdi, Erondan yig'ibdi, har yerdan yig'ibdi bechora 29 mingi 120 rupa va Shibirg'ondan yig'ib yuboribdi, shu Shibirg'ondagi qavmga yuborgan va 13500 ham Darzobga yig'ilgan ekan. Maxtum sohib Sodiq hamkorliklari bilan 13500 afg'oni bular yiqqan va 61400 afg'oni, 61400 afg'oni ham Feruzxon Avalakash guruh yuzbegini tarafidan Erondan jamoalik qilgan ekan va bulardan jumlasi bo'ldi 2 laki 28 ming 20 afg'oni. Bularni hammasidan biza bir jahon tashakkurlik qilamiz, siposguzorlik qilamizki, har doim shunda ittihod ittifoq bo'lib va qavmlarimizni va o'sha vatandoshlarimizni bir kun bir mushkuli chiqqan paytiga shundoq labbak deb sado berib va o'sha naqd pullari bilan hamkorliklarini qilib turibdi va hammalaringizdan ina ham bir jahon tashakkur. Mana qaranglar, mana shu 2 laku 28 mingi 20 afg'oni. Hojisoy, mana shu 2 lak 28 ming Erondan kelibdi, Turkiyadan kelibdi, javonlar yuboribdi, qavmlar, g'aribkorlar yuboribdi. Ana shuni nima aytilayotganingiz bor shularga? Shuncha qavmlar yuboribdi. Qo'llari og'rimasin qamladi, bir jahon siposguzor qamladan. Ilgari kel. Qamladan hamisha bir jahon siposguzor bizga. Otam ham kuyovdilar, otam bozorga ketganlar. Qo'llari og'rimasin, hamma qamladi. Ko'p xizmatlar qildi. Bir jahon siposguzor qamladan. Va Erondagi bachalardan, Turkiyadagidan, shu yerdagilardan hammasidan bir jahon tashakkur. Xeyli xo'p. Burga nechuta g'alaba oldi? Hammasi olindi. Hammasi oldi. Ko'tar hammasi oldi. Burada nimalar oldi, hammasi oldi degan. Mana shu pulda hammasini shu ustakor, korigar, g'arib, o'zimizda bir mardumiki g'aribkor Eronga ishlabdi, Turkiyaga ishlabdi. Shibirg'on bo'lsin, har yerdan bo'lsin, shu faqat sizlarga qayg'udoshlik uchun, g'amshariklik uchun jamlab yuboribdi mana shu pulni. Inshaalloh ba xubi ba yaxshi ro'zlarga mana shu o'toqlaringni tuzatinglar. Vasoili zarurat nima bo'lsa shuni olasizlar, mana shu pul shularning tarafidan. Inshaalloh. Gaplaringizdan Qo'llari kelasiz. og'rimasin, qo'llari og'rimasin qamlar. Sizlarga, sizlar nima qilasizlar? Sizlar mana shu qolgan bozmondagi kishiga bor. Siyosatda o'yi aybarada olib ketibdi. Tomlar cho'pini yerdan bilan ketirdi, yopdi, gap xudo, yopildi, mardim yopdi. Tomni masalasi hal bo'ldi. Masala mana shu xotinlarni ham bir ablak xonasida. O'shalarni ham hamkorlik qilib tuzatib bering. Amin. Xudo barakat bersin. Hamma yerandagilarga Xudo barakat bersin. O'z panohiga asrasin, sarbilan bo'lsin, bayraklar. Qo'ygan qo'ymaganga barakat bersin Xudo. Ittifoq, ittifoq. Qilamizki, Erondagi u Afg'onistondagi, Turkiyadagi mardimi darzob bir o'y ekan, bir o'yga shundoq hamkorlik, hamdardlik qiladi. Har joyga bo'lsa, Xudoni panohiga borib, baloyi zamin osmondan asrasin. Mardimi darzobga shu javonlar, shu korgar bachalar shu musofirlikka yuribdi. Bir musht ohonni darzobga isbot qildiki, mana shundoq ekan. Kecha kelib ala oldi, mana bu yer vayron edi. Shu yerga hammamiz tavut qildik shu yerga. Erta bilan shu o'toqda yopamiz deb, erta bilan 10 bajagacha o'toqda yopdik. Mana keyinidan mana pul keldi, bachalar Erondan, Turkiyadan, har joydan, Afg'onistondan kelib keldi. Mana boshqa ablaki xonasi, hamma narsalar bitta Xudo shavlalarimizni shu bir tori mo'yni kam qilmasin, hamisha sar bilan bo'lsin. Alloh barakat bersin, sihat salomat bo'linglar, Rabbana otina. Hammasini ol. Mana buni ular eshikdagilarni. Nusratillaxon, mana shu qamlak sizlarga mana shuncha 2 lak 28 ming 20 afg'ona ko'mak hamkori qilibdi. Turkiyadan bo'lsin, Erondan bo'lsin va Afg'onistondan bo'lsin. Bu nechi guruhni tariqidan Inomulloxon Temuri, Abdullaxon va Feruzxon Yuzbegi qavmlari guruhidan va boshqa do'stlarki Darzobdan yig'ibdi. Shular uchun siz nima aytilayotganingiz bor? Shuncha pul sizlarga hamkorlik qilibdi. Qo'llari og'rimasin qamlarda hammasini Inomullaxonni va Abdullaxonni, har qavmiki har joyga bor, Eronga, Turkiyaga, Afg'onistonga ko'mak qilibdilar. Biriga ming Xudovand barakat bersin inshaalloh hammasiga. Bizlarga bizga shunday ittifoq alab olib qoldi inshaalloh. Qamlar shunday o'chirdi ham, shunday qavlam mana shunday tuzatib berdi inshaalloh. Hammasini xonasi obod. Tashakkurlik qilamizki qamladan, qamla mana bizlarni ham yo'qladi inshaalloh. Bundan izofa ham Xudovand biriga ming savob bersin Xudovand hammasini inshaalloh. Xudovand izofa ham sarboland piruz qilsin inshaalloh. Tashakkur, Nusrat, tashakkur, Nusratxon. Inshaalloh bu qavmlar hamisha mardimi Darzob vaqtimoyki bir ham o'tanani ustiga bir mushkulot kelgan, qo'lni birga urib, yuragi og'rinib, hammasi shunda hamkorlik qiladi. Mana sizlarga 2 ro'z, 2 ro'z bo'lmay, bir ro'z bo'lmay, ertasiga sizlarga omadalik qilib, tomlarni omada qilib berdi. Omada qilib beradilar. Ha, sog' bo'linglar, xayr. Zinda. Hoji buva. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Iloyim. Iloyim, bir duo bering, katta duo bering shular. Ilgari, ilgari. Yig'lamang. Menga bir katta duo bering shu Irondagi do'stlarga, hamma qavmlarga, shularga Bundan ham zafo qilsin, mansabingizni baland qilsin. Zakariya so'rga bir Nurboy tog'a, mana sizda avliz alo olgan sababi biza keldik Erondan do'stlar va o'sha qavmlarki guruh koryobiga Inomullaxon Temuri, Abdullaxon shular faoliyat qiladi. Shular 1 laku 24 ming pul jamlab ekan, yuborib ekan va Maxtum Sodiq Darzobdan 13 mingi 500 rupiya jamlab ekan. Erondan bo'lsin, Darzobdan bo'lsin, qavmlar hamkorlik qilgan ekan, uni keltirdik va 61 mingi 400 afg'oni ham nima Feruzxon havolakash yuzbegi qavmlari guruhini tarafidan jamlab ekan 61 mingi 400 afg'oni va diga 29 mingi 120 afg'oni ham Abdullaxon Shibirg'ondan jamlab ekan. Jumla bo'ldi 2 laku 28 ming 20 afg'oni sizga va shu alovagan sababi uchun qavmlarimiz har yerga bo'lsa, o'sha ustakor bo'lsin, korigar bo'lsin, Darzon mardimi uzoq bo'lsin, yoq bo'lsin, yuragi bir. O'sha yuraklarini qayg'udoshligini bildirmoq uchun, g'am sharikligini bildirmoq uchun sizlarga 2 lak 28 ming afg'oni yuborib ekan. Aytilayotganingiz bo'lsa, Nur tog'a, siz aytilasiz. Inshaalloh tashakkurli beraman. Qavmlar qo'llaring og'rimasin. Boyam xizmat ham qildinglar har joyga. Xudoning panohiga asranglar inshaalloh. Mengani o'zimda hech uch kundan beri bilmayman xonobod tashakkur. Hamma taraflardan Xudoy pok panohiga asrasin. Duo bering Nur tog'a shu. Amin. Allohum Rahmat. Vatan yashasin mardimi Darzob. Aziz vatandoshlar, ko'rasizlar-ku, mana shu uyda mana shu kiltkillari, hamma zotiki shu vasoil zindagi bo'lsa, 2 kelin yo 3 kelin shu yerga yashaydi. Shu shu 3-4 oqshom ilgari alov oldi va qavmlar Turkiyadan, Erondan va boshqa ulusvollik bo'lsin, qariya qasobat bo'lsin, hammasi qo'lni bir joyga urib bunga hamkorlik qildi. Mana shu o'toqlarni diga tozadan tuzatib, omoda qilib qo'ydi. Inshaalloh bir gaj, muaj hamma zoti qolibdi, bular tuzaladi.